Hammalarga salom, do'stlar, sizlar bilan yana Insonboy PUBG. Hop, do'stlar, qaranglar, bugun biz 59 talik promokod olganmiz. O'shani sizlar bilan birga ochib ko'ramiz. Jigarlar, gap aytsam, qaranglarda, har kuni promokod olaman deb astoydil pul kirsam, уже nima deydi, promokod olishdan hafsalam sovib ketyapti-da. Nimaga desanglar, katta promokodlar bor-u, katta promokod 99 talik, 129 taliklar bor. O'shalarni kirgizsam, tugagan deyapti-da, баг bo'lyapti. Lekin undan kichkina 59 talik, 55 talik keyslar kirgizsam ishlayapti. Jigarlar, qaranglar, bu yerda balans to'ldirib o'ynasanglar ham bo'ladi. А так promokod bilan o'ynasanglar ham bo'ladi. Mana bu yerga xohlagan summalarni kirgizasizlar. O'zbekiston qilib olasizlar albatta. Masalan, hozir 501 rubl to'ldirmoqchi bo'lsanglar, 501 точно qilib beradi. Lekin oyat promokodini ishlatsanglar, sizlarga 20% qo'shib beradi balansinglar. Endi u men promokodim emas, qo'y kanalni topib oldim. Короче, jigarlar, hozir 59 talik sizlar bilan birga ochib ko'ramiz. Qarang, bizga necha berar ekan. Так, 2 kunda bir promokod olyapman. Chunki juda ko'p hani ha deb баг bo'laversa ham, nima deydi, promokod ham olgim kelmay qolyapti-da. Ochig'ini aytgan. Ya'ni aytsam, promokod ham olgim kelmay qolyapti. Mana shulardan beradimi? Yo, mana bulardan beradi. Высокий риск. Yuqori xavf. Uni berib qolishi mumkin. Xudoga tavakkal qiling. Bismillah, go, qarang jigarlar. Chotki berib yuborsin. Biz ham xursand bo'laylik. Sizlar ham maza qilib ko'ringlar. Degan paytimda eng muhim narsa ya onangizki nima bu buldirib hujjat qilyaptimi? Jalab necha kundan beri qarasam, только haligi nima deydi, eng musur narsani beryapti. Eng pastdagi musur narsani beryapti. Upgrade qilamiz buni jigarlar. Вообще просто anaqa настроение o'lgani qol. 477 ni tikamiz. Hujjat. 477 bo'lsa 09 ga qo'yaylikmi? 09. Hop, 477 45 ga qo'yamiz. Bo'shab qolsa yaxshi edi. Давай, qarang. Ya, o'xshamaydi. Bu upgrade ko'p bo'lib qo'ygan. Bir tikamiz. Birni 45 ta qo'yamiz. Ya, 10 marta bosamiz, tavakkal. Ну, jigarlar, bu anaqa nima deydi? Upgrade yomon ko'rib qoldim, lekin bab kirmayman deyman, u kiraveraman-da. Ahuyet, mana buni qarang. Бля, 6 tikib 1000. U бля. Пиздец, jigarlar. Menga xuyo tushmaydi. 100% tushmaganda, bitta ham tushmagan. Женский kabinet qaragandan foyda yo'q. O'shaning uchun hozir tekin keysimiz bor ikkita. Shularni ochib ko'ramiz. Ularni ham upgrade qilamiz. Mana o'zi yangi keyslar qo'shilibdi. Qanaqadir yangi yil archasimi, dumalagan bir narsami, shunaqa долбоёб narsalar qo'shilib qolibdi. Shularni ochmoqchi edim. Andan keyin bildirib, men betimga qarab qo'tog'ini yebsan dedi. 02. Yana bittasini ham ochamiz. Bularni baribir upgrade'ga tiqamizda, baribir keys ochib bo'lmaydi. Bironta o'yin o'ynab bo'lmaydi. Foydasi yo'q. Shuning uchun upgrade'ga tekis kalla otaveradi bular. Tez ochish qani? Но, men umuman tez ochish ochmayman. Chunki doim mana shu ahvol. Ну, а так tekin keysdan 0.75 yomon emas. Bo'laveradi. 0.2ni poxoy bitta son kirgiz 289 ekan. Poxoyda, ну, baribir tushmaydigan narsada. Vaqt olgani qoladi. Yo'q, tushmaydi jigarlar. Mana shunaqa qatib qoldimi, уже sezinglar tushmagan. Men aytdi deysizlar, mana meni aytdi deylar jigarlar. 100% garantiya beraman. Aytdim, 45lik narsa ham yo'q, tushmagan. Poxoy yana bitta son kirgiz 564. Vashe qiziq. Qo'yamiz. Давай. Men просто так hozir umuman qiziqish yo'q. Foydasi yo'q-da jigarlar. Buldirib o'ynaganning umuman qizig'i yo'q. Shans kabinetda ham hech qayerda hozir hech narsamiz yo'q. Shuning uchun jigarlar, Telegram kanalida reklama qilaman. Keyin videoni ham tugatib qo'yaveramiz. Atak lekin Telegramda har kuni promokodlar tashalyapti jigarlar, bomba promokodlar tashalyapti. Keyin undan tashqari har xil yangi chiqqan hamma botlarni men sizlarga tashab promokod olishinglarga yordam beraman jigarlar. Просто sizlar bossanglar, men promokodlarni to'xtatmasdan beraman. Mana jigarlar, mana bu yerga kirasizlar. Hammasini kattada qilib turib Esonboyev PUBG deb yozasizlar. Meni kanalim chiqib keladi, 100% chiqib keladi jigarlar. Chiqib kelmasa, agar men o'zimga ana qilinglar, YouTube'dan yozinglar. Sizlarga tashlab beraman men. Dax qo'yman, yangi bot, promokodlar mana har xil jigarlar, o'yin ham qilganman. 300 ta bo'lsa 599 talik promokod beraman deganman, lekin o'sha paytda 157 ta edik. Lekin hozir 152 ta qo'yganmiz. Mana buni qaranglar jigarlar, har kuni promokodlar olganlar ham bor-da. Ko'ryapsizlarmi jigarlar? Daxuya promokod tashlayman. O'tib obuna bo'lib, like bosib qo'yish обязательно esdan chiqmasin. Keyin jigarlar, 3-4 ta akkauntinglar bo'lsa ham obuna bo'lib qo'yinglar, o'shalardan kirib bo'lsa ham. Mana buni qaranglar. 436 ta 500 taga ozgina qoldi. 500 ta qilib qo'yinglar shuni jigarlar. 500 ta bo'laylik. Xudo xohlasa 1K bo'lganimizda biz shartnoma olsak, 1K bo'lguncha shartnoma olsak, jigarlar sizlarga от души bitta 5000 talik promokod tashlab beraman. 5000 talik. Запретный keys bor-ku, o'sha keysga bitta promokod tashlab beraman. Jigarlar, hammanglarga xayr, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Lekin gap 100% shartnoma olsam, 5000 talik promokod sizlarga beraman. Keyin shartnoma olganimdan bir oy keyin 8100 o'ynaymiz. Jigarlar, короче, yana bir marta hammanglarga xayr, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan Esonboyev PUBG bo'ldi. Obuna bo'lib, like bosib qo'yish обязательно esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar.